Assalomu alaykum, Termiz uy savdosining ashaddiy muxlislari. Barchamiz bilgan o'sha Maor uylarida turibmiz. Hozirgi manzilimiz qarshimizdagi 9 qavatli uylarning 5-etajida umumiy maydoni 67 kvadrat bo'lgan 3 xonalik tayyor uyimiz sotuvda. Tezda ulguramiz, shoshilamiz. Ko'rib o'tganingizdek, hozir tashqi eshikni ko'rdik. Chap qo'limizda bizda kichkina детский xonasi. Детский xonasidan chiqqanimizda koridor, koridordan yana chap qo'lda mehmonxona joylashgan. Mehmonxonani ham ko'rib o'tamiz. Demak, videoda ko'rgan barcha narsalaringiz qoladi. Gilam, parda, бытовой texnikalar barchasi uyni o'zi uchun qilingan, albatta o'zi uchun qoladi. Ko'rib turganingizdek, to'g'rimizda санузел. Maora uylarining 80-90 foizi санузел birgalikda, aziz obunachilar. Buni hammamiz bilamiz. Chap qo'limizda oshxona. Oshxonada ham уголок lar bilan, qarang, кухня mebellar qilib qo'yibdi. Даже котёл largacha yashirib ketgan, ko'rib turganingizdek, ya'ni did bilan tanlanib olib kelingan hammasi uyni o'ziga, razmeriga o'lchab. Demak, спальный xonani ko'ramiz. Сквозной kvartira, konditsionerlari bor. Narxini aytib o'taman. Narxi 560 million so'm, faqat naqdga sotiladi. Krediti bor, kreditni yopib faqat naqdga sotamiz. Demak, bog'lanish uchun nomer 99 kod bilan 716 53 78. Keyingi videolar ko'rishguncha salomat bo'ling.